وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم videoda ko'rganimda tushunmagandim. Mana endi amin bo'ldim. Baqara surasini qo'yyapman, mollar har tarafga alanglayapti. وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا ما شاء الله إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إن على كل شيء Mana Baqara surasiga hamma mollar yig'ilib eshityapti. Uzoqdan yugurib keldi hamma mollar. Ana endi qo'shiqni o'zgartiramiz, bir bas muzika qo'yamiz, qani mollar nima qilar ekan. Orqaga qadam tashlayapti. Mana hamma mollar ketdi, qochib. Mana hattoki mollar ham biladi nima yaxshi, nima yomonligini. Mana takror Baqara surasini qo'ydik. Bu mo'jizani yana takror ko'ringizlar mana. فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب ما شاء الله Qur'onga chof kelishini qaranglar buni. فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم Bundan ortiq nima kerak? دون الله إن Hattoki mol tushunib yetyapti. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات His qilmaganlar uchun yana bas muzika qo'yamiz. Haydaganimiz yo'q mollarni, o'zi ketdi. Mana ko'ramiz reaksiyasini. Atrofda hech kim yo'q. Mana atrofda hech kim yo'q, mollar qochyapti. Subhanallah.